Hamaya salom do'stlar, sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar. Va bugun sizlarga ajoyib bitta saytni ko'rsatib o'tmoqchiman. Ya'ni trading bilan shug'ullanib, pul ishlasa bo'ladigan sayt, lekin sizga hech qanaqa ni tradingdan bilimlarni keragi bo'lmaydi. Ularning o'zlarining guruhlari mavjud va o'sha guruhlarda bizga tayyor signallarni berishadi. O'sha signallar orqali pul kiritganimiz uchun biz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni binarni opsiyonlarda hech qanaqa bilimlarsiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Qanday ekanligini bilish uchun albatta videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman. Xullas, biz boshladik. Xo'p do'stlar, bularning guruhiga kiramiz. Hozir ko'rib turganingizdek, longga signal bo'layotgan ekan, lekin 8x ekan. Biz 1x dan boshlaymiz, ya'ni 10 dollardan longga pul kiritamiz. Oldinda aytib o'tishim kerak, bu signallar albatta 100% ishonchli bo'lmaydi. Hozir o'zingiz ko'rganingizdek 8x, ya'ni 3-chi darajalik dagon ishlatishayotgan edi. Ya'ni birinchi marta, masalan, hozir 10 dollar kiritgan bo'lsak, biz yutkazganimizdan so'ng 30 dollar, ya'ni 3x kiritishimizga to'g'ri keladi. Unda yutkazadigan bo'lsak, yana 3x ko'payadi. Bu 9 emas, albatta 8 dollar bo'ladi. Unda yutkazadigan bo'lsak, keyin 24 dollar kiritiladi va yana yutkazadigan bo'lsak, endi 72 dollar kiritishga to'g'ri keladi. Bu guruhlar mana shu tartibda ishlaydi, ya'ni dagon sistemasi orqali. Va albatta uzog'i 8 yoki 9 darajalik dagon bo'ladi, ya'ni har bir darajada o'sha 3 ga ko'paytirib boriladi. Hisoblab ko'rishingiz mumkin, 8-inchi darajaga borganda o'sha dagonimiz, masalan, 10 dollardan bo'ladigan bo'lsa, qancha dollar yaylanib ketishligini. Bu dagon o'zi nima yangilar uchun aytib o'tishim mumkin. Bu yutkazgan pulimizni, masalan, qaytarib olishlik uchun 2 hissa yoki 3 hissa yoki undan ko'p miqdorda kiritiladigan pul miqdoriga dagon deyiladi. O'zi bu guruh qanday guruh? Bu CoinVid sayti, menimcha aytib o'tmadim buni videoni boshida yangilar uchun. Telegram kanalga kirib, ya'ni EasyMoney777 kanalga kirib, CoinVid deb izlaydigan bo'lsangiz, bu yerda to'lovlar chiqib keladi va bundan tashqari batafsil videolar mavjud. Oldingi mana shu trading guruhi haqida qilgan videom yoki undan oldingi ro'yxatdan o'tish haqida, pul kiritish haqida va o'sha Red Green o'yinlari haqida oldingi o'sha Red Green guruhlari ham bor edi, ularni ham ko'rsatib o'taman hali. Xullas, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu sayt haqida batafsil kirib tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, ko'rib turganingizdek, biz yutkazdik, ya'ni bizning zelkamiz yutkazdi va 24x ni kiritishyapti. Biz esa 3x kiritishimiz kerak bo'ladi longga. Yo'q, yanglishmasam xato kiritdik. Shortga ekan, shortga ko'rib turganingizdek, yanglishib kiritib yubordik. Qaytadan endi masalan 30 dollarni, ya'ni 3x ni shortga kiritib qo'yamiz. Va kutishimiz kerak bo'ladi. Har daqiqada, ya'ni 1 daqiqadan so'ng biz yutganimiz yoki yutkazganimiz aniqlanadi. 1 daqiqa, ya'ni 1 minuta deb qaus ichida qancha qaysi vaqtda tugashligi, sizga qaysi vaqtda tugashligi yozilgan do'stlar, 15:49 da. Hozir 15:48 bo'ldi. 1 daqiqa kutamiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek, biz yutdik, ya'ni bu 3x'imiz yutdi shortga ekan va yana 1x shortga zelka o'tishimizni aytyapti. Yangilab ko'ramiz. Boshida longga kiritib yuborganim yutkazdi albatta va endilikda diqqat bilan ko'rib kiritishimizga to'g'ri keladi. Shortga ekan 10 dollar kiritamiz. Saytga do'stlar ko'pchilik so'raydi, minimal summa 2 dollarni tashkil etadi, ya'ni minimal 2 dollar kiritib turib Red Green'da bo'ladimi yoki mana bu binarni opsiyonlarda pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. O'sha Red Green'da 10 sentdan inchmasam boshlab pul kiritishingiz mumkin, ya'ni 2 dollar bilan 20 marta o'yin o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Va mana bu binarni opsiyonlarda, lekin 1 dollar edi minimal summa. Shunga qarab pul kiritishingizga to'g'ri keladi. O'zi umuman pul kiriting yoki kiritmang deb ayta olmayman. Bu hammaning o'zining ixtiyorida. Bu saytlarda aytib o'tganini 100% ishonchli signal berilmaydi. O'zingiz ko'rdingiz, 24x, ya'ni bu degani 4 yoki 5 marta dagon bo'ladi. Bu degani 4 yoki 5 marta signallar yutkazishi mumkin degani. Va ko'rib turganingizdek, biz yana yutkazdik. Xo'p, long ekan 3x. Xo'p, diqqat bilan qarashimiz kerak bo'ladi va long short nimaligini bilmaydiganlar uchun, ya'ni binarni opsionga qiziqib ko'rmaydigan odamlar uchun short degani bu pastga degani, long yuqoriga, ya'ni biz narxni yuqori yoki pastga ketishini taxmin qilishimiz kerak bo'ladi. Yuqoriga bosadigan bo'lsak, masalan, o'zimiz hozir kiritgan narxdan, masalan, hozir kiritgan narximizda, masalan, 100 so'm paytida kiritadigan bo'lsak, narxni u 1 so'mga ko'tarilsa ham biz pulimizni 95% qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni 1 dollar kiritadigan bo'lsak, 95 sent bizning hisobimizga beriladi. Agarda 100 so'm payti longga kiritadigan bo'lsak, u esa 99 so'mga tushadigan bo'lsa ham biz
1 dollar pulimizni yo'qotishimiz mumkin bo'ladi. Va short bilan ham xuddi shu holat pastga deb belgilaymiz. O'sha 100 so'mdan 99 so'm bo'ladigan bo'lsa ham biz yutamiz. Agarda 101 so'm bo'ladigan bo'lsa ham biz yutkazishimiz mumkin bo'ladi bu shortga kiritgan paytimizda. Kimdir ozgina bo'lsa ham masalan binarli opsionlardan, ya'ni tradingdan xabar bo'ladigan bo'lsa, bularni signali sizni analizlaringizga to'g'ri kelyaptimi yo'qmi o'zingiz fikrlagan holda pul kiritishingiz mumkin bo'ladi. Albatta bunda yana yutish imkoniyatingiz yana ham oshadi. Masalan sizda bular shortga bergan payt sizda yo'q longga ochaman degan taxmin bo'ladigan bo'lsa siz longga kiritib qo'yishingiz ham mumkin bo'ladi. Bu ham to'g'ri chiqishi mumkin. Ko'rib turingizki bu longga bergan payti yutkazildi. Ya'ni teskarisini ba'zida kiritgan paytingiz ham yutishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p biz yutdik mana 3x da. Ya'ni yutkazgan pulimizni ham ko'plab oldik va 1x yana shortga kiritishimizni aytayapti. Xo'p, biz 2900 o'zi dollar bilan 2911 edi, inchimasam 2911 dollar bilan boshlagan edik. Hozirda 2908 dollar mavjud, ya'ni 3 dollar minusda ekanmiz umumiy hisobda. Xo'p, yutdik, ko'rdingizki 9 dollar 50 sent bizning hisobimizga tushdi va yana 1x ni shortga aytayapti. Bu holatda aytib o'tganimdek, siz balansingizga qaragan holda 1 dollar kiritishingiz mumkin, 2 dollar. Men o'zimni balansimdan kelib chiqib 10 dollar kirityapman. Chunki 5 yoki 6 darajalik dagon bo'lgan taqdirda ham balansim yetadi 10 dollardan kiritgan paytimda. Ya'ni boshida aytib o'tganimdek, 3x ga masalan 5 marta dagon bo'ladigan bo'lsa, 5-inchi dagonda bu yanchi bo'lsa 200 qanchadir dollar bo'ladi. Va umumiy hisobda yanchi bo'lsa 400 yoki 500 dollar kiritgan hisoblanaman o'sha 5-inchi va 6-inchi dagonlarda. Xo'p, biz yutkazdik. Ko'rib turingizki, long o'xshamadi. Short pozitsiyamiz o'xshamadi. Endi keyingi signalni kutamiz. Va longga 3x kiritishimizni aytibdi, ya'ni 30 dollar kiritamiz. Va bu ham yutkazdi. Ko'rib turingizki, 30 dollar, ya'ni umumiy hisobda 40 dollar minusdamiz uje. Va bizga shortga 8x berdi. 80 dollar kiritishimiz kerak bo'ladi. Bu degani umumiy hisobda 120 dollar kiritishimiz kerak shortga edi. 120 dollar kiritgan bo'lamiz. Hozir yutkazadigan bo'lsak 120 dollar yutkazgan hisoblanamiz hozir. Xo'p, biz yutdik, ko'rib turganingizdek va darhol bizga longga 1x beryapti. Va 10 dollar kiritamiz longga. Va biz yutdik, ko'rib turganingizdek yomon emas. Endilikda hozir oxirgi sdelkamizni kiritamiz. 8x kiritishni aytyapti. Biz bundan oldin 2 o'yin yutkazdik. Ko'rib turganingizdek 10 dollar va 30 dollar. Endilikda kutamiz 80 dollarimiz o'zini oqlashligini, ya'ni dagonimiz o'zini oqlashligini. Xo'p, yangilab ko'ramiz va biz yutdik, ko'rib turganingizdek yomon emas. Biz pullarimizni ko'plab oldik va plusga ham kirdik albatta. Xo'p, balansimizni yangilab ko'ramiz. Va 3117 dollar. Yomon emas do'stlar, biz 2911 dan boshlagan edik. Bu degani biz deyarli 200 dollar plusdamiz degani. Aytib o'tganimdek, bularning boshqa guruhlari mavjud. Red Green o'ynaydigan, ko'rib turganingizdek har xil 3-4 ta guruhlar mavjud. Bularga ham silk optionada bo'ladi. Kirib sinab ko'rishingiz mumkin. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa albatta, yoki mana binarli opsionlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu haqida ham guruhga silk optionada bo'ladi. Boshida aytib o'tganimdek, X5 Mr. Uzbekka kiradigan bo'lsangiz, bu yerda to'layotganlarini, spotlarni har doim tashlab boraman va saytga silka bo'ladi mana shu joyda va boshqa videolarga ham silklar mana shu kanalda bo'ladi. Kirib obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Xullas, video foydali bo'lgan bo'lsa albatta unga like bosing va fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Albatta savollar bo'ladigan bo'lsa javob berishga harakat qilaman. Bundan tashqari kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying kelgusida foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun. Xullas, hamma yomat salomat bo'ling.